So what's up guys? Today we already arrive at Unit 4 called Adventure from Serious Vocabulary for IELTS from Colin's book. Do you know this book? I hope you do. Let's see the list of vocabulary we are going to learn today. Accompany, accompanies, accompanying, accompanied, accompany, accompany. Encounter, encounters, encountering, encountered. Overcome, overcomes, overcoming, overcame. Reschedule, reschedules, rescheduling, rescheduled. Or American version, American chada, reschedule, reschedules, rescheduling, rescheduled. Sick, seeks, seeking. Sought, because sick, an irregular verb, not all feel bagancion, sick, what can I want? Sought. Venture, ventures, venturing, venture. Challenge, challenges, challenge, challenges. Destination, destinations, destination. Itinerary, yoki. Itinerary, itinerary, itinerary. Journey, journeys, journey, journeys. Dreary, dreary. Intense, intense. Pivotal, pivotal, pivotal. Profound, profound. Profound, valuable, valuable, valuable. Now, can we translate the vocabulary list here? Yeah, technology help me. Accompany, birga bulmak, birga barmak, accompany. Encounter, toqnashmak, duch kelmak, yuzlanmak, masalan muammo yoki qiyinchilikka. Overcome, yengib o'tmoq, hal qilmoq. Ikki xil o'qiladi. Reschedule so'zidan olingan. Reschedule yoki reschedule. Vaqtni o'zgartirmoq. Kelishilgan vaqtni boshqa vaqtga ko'chirmoq. Masalan, uchrashuvni the meeting reschedule boshqa vaqtga o'zgartirmoq. Reschedule. Schedule bir vaqtga belgilamoq, reschedule o'sha vaqtni o'zgartirmoq. Seek, o'tgan zamonni soat. Qidirmoq. Biz bitta narsani muhim narsani orqasidan qidiramiz yoki o'sha narsaga erishishni xohlaymiz. Seek. And here venture. Venture ehtimol xavfli joyga bormoq, kezmoq. Challenge, challenges. Qiyin vazifa. Musobaqalar ham ba'zan challenge deyiladi. Kurashga chorlaydigan narsa, lekin bunda biz muvaffaqiyatga erishimiz mumkin. Challenge. Destination, destinations, boradigan joy, oxirgi manzil. From Moscow to New York, for example. So New York is going to be our destination. Va film ham bor, mashhur, The Final Destination. Itinerary, yoki itinerary. Kvitansiya, lekin kvitansiyadan farqi, butun sayohatimiz, vaqtlari, qaysi samolyot uchishimiz, qaysi restoranda ovqatlanishimiz, qayerga borishimiz, qachon, hammasi aniq yozilgan. Bu narsa itinerary yoki itinerary deyiladi. Journey, sayohat yoki safar. Uydan ishga safarimiz journey. Biron joyga safar journey. Dreary, zerikarli. Dreary, zerikarli. Zerikarli va tushkunlikka tushiruvchi dull, zerikarli va depressing sinonim dreary. Ba'zi ingliz tilidagi so'zlar o'zi talaffuz ettiradi salbiyligini. Dreary yaxshi so'zga o'xshamayapti. Intense kuchli darajada, yuqori darajada kuchli degani. Insonga nisbatan ba'zan tezda qizishib ketadi, qiziqqon degani. Intense. Pivotal muhim degani, ayniqsa biror narsani muvaffaqiyati uchun biron bir vazifa, uni fikri muhim, pivotal. Profound,
keng tarqalgan, kuchli, keng ko'lamli degani. Intense ga ba'zan sinonim, lekin insonga nisbatan profound ishlatilmaydi. Valuable, qadrli, qimmatli, qimmatbaho. Let's see here an exam tip. You can improve your mark in the IELTS speaking exam if you learn to pronounce words correctly. IELTS speaking da balingizni yaxshilashingiz mumkin agar so'zlarni to'g'ri talaffuz qilishni mashq qilsangiz. Many people unfortunately confuse pronunciation with an accent. Afsus ko'pchilik accent bilan pronunciation talaffuzni adashtirib qo'yadi. Accent IELTS da farqi yo'q. Accent deb shevaga aytiladi. Australian, American of New Zealand, Canadian. Bular talaffuz. Talaffuzda farqi yo'q. Accent ya'ni shevasda. Pronunciation bu to'g'ri talaffuz. To'g'ri talaffuz 25% ball beradi speaking module'da. And another exam tip. In the IELTS speaking exam, you need to show that you have a broad vocabulary. Eng muhim joylardan biri. Umuman speaking emas, IELTS hamma joyida ham. Broad vocabulary. Keng, katta so'z boyligi ko'rsatishimiz muhim. Chunki so'z boyligiga qarab ball beriladi. For example, challenge, qiyin vazifa, obstacle, to'siq. Challenge, bunda biz muvaffaqiyatga erishishimiz mumkin, buni bilamiz. Obstacle, to'siq, unda muvaffaqiyatga erisha olmaymiz, buni ehtimoli katta. O'shaning uchun challenge, obstacle ma'nosi bir xil bo'lsa ham, bir-birini o'rniga har doim ishlatish mumkin emas. Ba'zi sinonimlarga qaraymiz. Itinerary yoki itinerary. Encounter, pivotal, sick, intense, dreary, valuable, destination, journey, meet, significant, look for, profound, dull, priceless, go. Itinerary, kvitansiya. Encounter, duch kelmoq. Pivotal, muhim, juda muhim. Sick, qidirmoq. Intense, kuchli darajada, yuqori darajada, qiziqqon. Dreary, zerikarli. Valuable, ahamiyatli. Destination, boradigan joy. Journey, safar. Meet, uchratmoq, duch kelmoq. Significant, muhim. Look for, qidirmoq. Profound, keng yoyilgan, keng tarqalgan. Dull, zerikarli. Priceless, bebaho. Goal, maqsad. Masalan, encounter, duch kelmoq, to'qnash kelmoq, go'yoki bizani yuzimizga urildi. Muammo, ko'proq tushuniladi. Meet, umuman duch kelmoq, uchratmoq degani. Pivotal, juda muhim degani, ayniqsa muvaffaqiyat uchun. Significant, umuman muhim degani. Shuning uchun sinonimlarni yodlaymiz. Qachon bir-birini o'rniga ishlata olamiz yoki ishlata olamiz bilishimiz kerak bo'ladi. This is all for today, guys. See you in my next classes. Don't miss it. And watch out for new videos on YouTube channel.